assalomu alaykum pazanda muslima kanaliga xush kelibsiz bugungi retseptimiz ajoyib podshuba salati ruslarni podshuba salatini tayyorlaymiz bu uchun ekranda ko'rib turgan masalliqlaringiz kerak bo'ladi va ularni qaynatib qirg'ichdan o'tkazib olamiz va istagan -e idishingizda qo'yishingiz mumkin Men kattaroq kosaga e, solib qildim yaxshiroq ayrilishi uchun stretila telefonlab oldim endi teskarisini qilib boshlaymiz undan oldin piyozga sovuq suv bilan ozgina uksus qo'shamiz yarim choy osh qoshiq yarim choy qoshiq qo'shamizda yuvib tashlab ezib olamiz piyozni undan keyin teskarisini qilamiz ya'ni men to'n tarmoqchiman. salatni o'shaning uchun ustiga lavlagini qildim shuning uchun birinchi bo'lib tagiga lavlagini soldim hamma joyiga lavlaga yetganicha quyib oldim yetkaztirib siz lekin istaganingizcha bezashingiz mumkin yoki istagan idishingizga yok tepadan pastga qarab ham qilishingiz mumkin man hozir shunaqa qilyapman ya'ni tepadan boshladim birinchi oxirida pastki qismini qo'yaman Bundan keyin sabzini qo'ydim sabzidan keyin lavlagidan keyin sabzi rangi chiroyli turgani uchun kesilganda sabzini qo'ydim lekin xohishga qarab terib ketilaversa bo'ladi sabzini qo'ydim endi ustidan sho'r bodringni qirg'ichdan o'tkazib olib terdim va o'rta qismiga to'g'ri kelgani uchun tuna balig'ini qo'ydim konservalangan tuna baliqni faqat suvidan ayritib olganman siqib olganman chunki suvli suvli bo'lib qolishi mumkin lekin istakka qarab boshqa baliqdan ham ishlatilsa bo'ladi ruslar ko'pincha selodka balig'ini ishlatishadi man tunani qildim va uni ham ustiga mayonezlab oldim uni ustidan piyoz piyozni suvini siqib to'kib tashladim oldin sovuq suvga va ozgina uksus solib yaxshilab siqib to'kib tashladim uni ustidan oq bo'lgani uchun piyozdek tuxumni soldim ikkita oq masalliq birga bo'ldi shunda har terganimda zichlab zichlab bosib bosib bos qo'yapman qoshiqda tezroq tayyor bo'lishi uchun uni ham ustia mayonezlab oldim va jo'xorini cuho qaynatilgan jo'xorini soldim ya'ni kukuruzni qaynatilgan jo'xorini soldim konservasi bu buni ham yaxshilab preslab oldim chunki jo'xori birdan ayrilib ketib qolishi mumkin salatdan shuning uchun preslab oldimda ozgina mayonezlab oldim va eng oxiriga qaynatilgan kartochka qirg'ishdan o'tkazilib solib yaxshilab preslab oldim presslangandan keyin xolodilnikda uch to'rt soat turish shart bo'lmaydi o'n um minutda tayyor bo'ladi va yaxshi ayrilib kesilganda ham chiroyli kesiladi shuning uchun presslab olyapman o'zi aslida tayyor bo'lgandan keyin xolodilnikda ikki uch soat turishi kerak bo'ladi man lekin o'n minutgina qo'ydim xолоdilnikda chunki zich zich terganim uchun bir biridan ayrilmay kesildi endi xolodilnikka o'n um minut qo'yaman mana tayyor endi to'ntarib ochib olayapman. qanaqa usti chiqqanini ko'rsataman mana chiroyli chiqdi chiroyli ayrildi ochilib ketmadi ustini istaganingizcha bezashingiz mumkin man oddiygina jo'xori bilan bodringni qo'yib bezab oldim Juda ham tez tayyor bo'ladi va zich ochilib ketmay chiroyli shaklda keldi istagan oddiy tort qolipida ham qilishsa bo'ladi man bunaqa bunchalik kichik tort qolipim bo'lmagani uchun kattaroq kosada qildim mana podshuba salatimiz tayyor endi kesib ko'rsataman atigi o'n daqiqa холодильникka turdi va kesilganda ham chiroyli kesilyapti ko'rsataman mana salatimiz tayyor chiroyli kesildi qaynatilib shuni hisobga olmasa 10-15 daqiqada tayyor bo'ladi yoqimli ishtaha.